Oyi, boramizmi? Voy bolam, manga yasadingmi? Ha. Rahmat, jonim bolam, juda chiroyli chiqibdi. Yur, ovqatlanamiz. Ol, bolam. Nima bunaqa ovqat qildingiz? Oshku, bolam, buni yesang, tezroq katta bo'lasan, kuchli bo'lasan. Qani, ol. Men sabzini yomon ko'raman. Sabzini olib tashlasa bo'lmaydimi? O'zi hamma vitamini shunda-ku, bolam. Qani, og'zingni och. Ol. Oyi, nima qilsiz? Kir yuvyapman, bolam. Vau, qanaqa ko'pirtirdingiz? Soda solganimdan keyin ko'piradi-da. Oyi, 5 ta 4 qo'shsa necha bo'lardi? Qara, bolam. 5 ta barmog'ingni chiqar. Endi unga 4tasini qo'sh. Endi bularni sanachi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Necha bo'lar ekan? 9. Ha, vaz tovar qabul qilib qoldilaringmi? Qaralaring. O'g'lim, man bu yangi olib bergan telefoningni olingi rasm jo'natmoqchi edim-da, o'shanga o'rgatib qo'y. Oy, qarang. Mana kirasiz, skripka turibdi. Skripkani bossangiz, rasmlar chiqib keladi. Shunda ichiga kirsangiz, jo'natish bor. Jo'natish bosasiz, ketadi. Mana. Rahmat. Alo. Ha, Rahim. Ertaga Xudo xohlasa iftorliga man hammangga joy etib qo'yganman. Qolib ketmalaring. O'g'lim, qaragin. Hozir. 3-4 ta rasm jo'natmoqchi edim-da, hech ketmayapti. Man bilmayapman, o'rgatib yuborgin. Ona, endi nimasiga enagalik qilmayman-u. Qarang, mana. Kirdingiz, skripkani bosdingiz. Ustiga bosib tursangiz, mana belgilanadi mana. Mana tepasida nuqtadan. 3 4tasini belgilaysizda, jo'natib yuborasiz. Ishlagani ham qo'ymaysizmi? Ha. Man ketdim. Ha, Rahim, qo'yishmaydi-da, uyda o'tirsang mana shunaqa. Bo'sh odam bo'lsa bo'ldi. Ada, qarang, bu bilan tushgan rasmingizni topib oldim. O'g'lim, sen ichkariga kirib tur. Men hozir kelaman. Oyi. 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 Labbay, o'g'lim. Labbay, bolam. Oyijon, sizni yaxshi ko'raman. Onam otadir, onam.